besh yashar murtazo ahmadiy uchun argentinalik futbol yulduzi lionel messi haqiqiy qahramon shu yil boshida afg'onistonlik bolakay internet orqali keng ommaga tanildi messining ismi va raqami tushirilgan selofandan qilingan qo'l bola futbolka kiyib tushgan rasmi uni bir zumda mashhur qildi bundan xabar topgan messi murtazoga dastxati tushirilgan haqiqiy futbolka yubordi afg'oniston futbol federatsiyasi hatto murtazoning messi bilan uchrashuvini tashkil qilishga urindi biroq bolakayning mashhurligi oilasiga zarar bo'ldi Taliban ularga duh po'pisa qilganidan so'ng ahmadiylar qo'shni pokistonga qochishga majbur bo'ldi borimni sotdim oilamni afg'onistondan olib chiqib ketishga majbur bo'ldim o'g'limning hayotini yaqinlarim hayotini saqlab qolish uchun deydi murtazoning otasi u toliblar dunyoga dong'i ketgan o'g'lini o'g'irlab ketishidan va garovdan ozod etish uchun katta pul so'rashidan qo'rqdi tolibon harakati afg'onistonni ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi ikki ming -çı. birinchi yillarda boshqarganida aksariyat sport tur taqiqlangan edi kobuldagi eng katta stadionda sport musobaqalari o'rniga omma oldida qatl marosimlari o'tkazilar edi futbol man qilinmasada toliblar sportni g'arb ta'siri deb biladi va unga qarshi otaning aytishicha murtazo messi bilan kelajakda uchrashish umidini uzgani yo'q odil ro'zaliyev vashington